Ko'chani ko'rsating. Ko'chani tiniqligini qaranglar. Dacha progressdan dacha so'raganlarga yerini o'ziga xullas qurilishda o'ziga 13 ming rasxod qilgan ekanlar. Yeri 6 sotiklik 15 mingga baraka qilib olaman debdilar. Kirishimizga 4 xonali uyni sesmali regellik qilib ko'rasizlar, xuddi dom qurgandan qilib qurib beribdilar. Ustiga bitta plita tashlab, yana 2 etaj ko'tarib olsangiz bo'ladi. Shunaqangi darajada baquvvat. Uyimizning orqasida yeri bor, orqasini ko'rishlaring ham mumkin. Bu lokatsiyamiz Marg'ilonda Progressdamiz. Progressdan arka ko'cha bor, dachalar bor, bilsangiz. Mana shu Agarodda ag'i katta yo'l. Mana shu katta yo'lni bo'yida desa ham bo'ladi. Xullas, короче, dachaga kirasiz, arkadan kirganingizda 10 qo'lli ikkinchi ko'chaga shuna bo'lishingizda 10 qo'lli 3-mi, 4-chi menimcha dachamiz. Bitta maytda bitta xonamiz bor. Hisobda tayyor, patkulishsa ham bo'ladi. Bemalol o'tirib, osh-posh qilib yeb ketsa bo'ladi. O'zi shunaqa qilib ham o'tirishar ekan. Bular mana qozon tovoqlari bor, ham yo'g'i. Xo'p, mana tomonni ko'ramiz. Bitta xonani ko'rib qo'yilsa, xonani holati televizorlarigacha ham yo'g'i bor ekan. Svet tushgan. Ikkita 1 tonnalidan 2 tonnali yonkis qo'yib qo'yilgan. Bu yonkisda suvni zapas qilib olasiz. Ertaga suv o'tsa, mana suvni ishlatib tursangiz bo'ladi. Bu yerda mevali daraxtlar ekib qo'yilgan. Mana yerda naves qilingan. Navesda hozircha tovuq boqyapti ekanlar. Xohlasangiz qo'y boqasiz, ot boqasiz, tuya boqasiz, xullas nima boqsiz boqaverasiz. Pastki raqamlar barakaga telefon qilsalaring, xudo xolasa baraka qilib olamiz. Joyni ko'ryapsizlar. Bu yerda baseni ham bor ekan. Basenni ko'rgan bo'lsalaring. Basen ham tayyor hisobda. Kafelarni bosolsangiz bo'ldi. Progressdan dacha so'raganga 15 mingga 6 sotik hamma yo'g'i pashti bitib qolgan. Telefon qilsalaring sizlarga baraka qilib yuborishadi. Egalar raqamini qo'yib qo'yapmiz.